Zo'r narsa ekan, a? G'aybullami? Yo'q, ana qiz. Niyat qildi. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Endi so'raganning aybi yo'q. Kelin bola nima ish qiladi? Endi o'ynashga biza G'aybullani oldiga o'ynagan qiz bizada. Kimni topding? Onajon, G'aybullani oldida o'ynash hammaga ham emas. Olaman. Menga qarang, kimga uylanayotganingizni bilyapsizmi? Ha, G'aybullani oldida o'ynagan qizga, sizga. Davay unda erta uchrashuv. Baxtda oyi. Ishonasizmi, tushimga ham kirmagan siz bilan birga bo'lish. Voy o'lay. Bu ana G'aybulla Tuyg'unovni oldida o'ynagan qizmi? Voy, bu kelib tomish qilyapti-yu. Siz bilan shu jiyanlar turasini tutsak bo'ladimi? Man tezroq faqat shoshilyapman. Sog' bo'ling. Unashling yigitim bor, ozroq sekin yo'qroq turing, iltimos. Bo'ldi, sog' bo'ling, rahmat. Sog' bo'lasiz, Tursunxon. Sizga ham qiyin ekan, e? Qanday qilib G'aybulla bilan o'ynagandiz? Va sizlarga aytsam boru, shunaqa qiyinchilik bor edi boshimda. Intildim, harakat qildim, yashash uchun kurashdim. Voy, 3 kishi ko'ryaptim primoyizda. A endi bu ham omad-da. Yashang, yashang. Dunyoning shodligi yig'ilsa butuni, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Bugungi kechamizning qahramonlari Jasurjon hamda Jamilaxonlarning Ey, o'chir ovozing, qanaqa Jamila? Ana G'aybullani oldiga o'ynagan qizdi. Tushundingmi? San bir G'aybullani oldida o'ynamaykan, ey! Michael Jackson oldida o'ynasang nima deyarding? Qara, ertaga bolalarimizdan so'rashsa, kimni o'g'lisan desa, G'aybullani oldida o'ynagan qizning o'g'liman deydimi?